Kelin, nima bo'lyapti? Qovog'ingizdan kumush qorlar pag'a-pag'a yog'yapti. Adashmasam, ertaga 8-mart bo'lyapti. Xuddi men ham siz kabi xayol surib qolardim. 8-mart ekanda, kim ham sovg'a berardi? Bolalarim yoshlik qilib top-tosh o'ynab yurardi. Bechoralar charchashib erta uxlab qolardi. Sog' bo'l, onasi, deya cholim ham kulib qo'yardi. O'tdi 30-40 yil, gul ko'rmadi bu qo'llar, ammo ortda butun oila, guldan go'zal oy yuzlar. Sovg'a kutib o'tirmay, asta o'rningizdan turing. Kir yuvish kerak axir, ovqat payti bo'lyapti. Ho, naryoqda sigir ham bir gulayib qo'yyapti. Oh, bechora yuragim sekin asta uryapti. Bir kun emas, ming yil ham ayol degan tilsimga yetolmaydi, azizim, sizdek go'zal bir simga.